Navbatdagi darvozamiz Shirchi. Belgilangan suvga o'rnatdik. Listlik variantimiz. Listlari 1.8, korobkasi 10 3 стена, suyaklari 2.1. Har doimgiday kraskalari tayyor kraska. Sifatiga ko'rib baho berasizlar. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, nomerlarga telefon qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha sifatli, chiroyli, stabob narxda qilib berishga harakat qilamiz. Hozir orqa tarafini ham ko'rsataman. Bu отдельный eshiklik yopilishlari. Мощный. Orqa taraflari tekis. Taglari 5 kun швеллер. Videomiz qiziq bo'lmashi mumkin, lekin qo'ldan kelgancha videoga olib chiqaryapmiz. Kimga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, nomerlarga telefon qilaverasizlar. Sifat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.